Tizil TV. Tizil TV. Ha. İşmeğan sizlekim har. Xudo xolisa eshitasiz tez orada. Assalomu alaykum. Mana biz hozir Toshkent shahriga yetib keldik. Jizzax shahrida xayrlashgandik, ya'ni Jizzaxning zominida. Endi hozir ayni paytda biz Toshkentning Minor metrosi oldida Alay bozori, ya'ni Olay bozori oldidamiz. Do'stimning uyidan chiqdik, tayyorgarlik ko'rdik. Juda ham qiziq voqealar bo'ldi, chunki bu yerga kelgan mashinada taksiga chiqqan edim. Taksida o'zimning chemodanimni unutib qoldiribman. Bu degani hozir kiygan kiyimim, boshqa narsalarim, kosmetika va oyoq kiyimlarim yo'qligi uchun birga oldin bozorga borib Black Star kiyimlarini oldik. Kepkani berishdi podarka qilishib. Ya'ni sovg'a qilib berishdi. Endi hozir soat 4:30. O'zi aslida 24 soat format videosini olishim kerak edi, lekin blog qilib olishga qaror qildim, chunki ozgina kayfiyatlarga ta'sir qilar ekan. Va shuni hisobga olib hozir 4:30 bo'ldi. 5da bizda Zo'r TV bilan birga suhbatimiz bor. Hozir shunga yo'l oldik. Biz bilan qoling, bugun qiziq bo'ladi. Bunyodkor stadioni hozir mana ko'rib turibsizlar, milliy stadion bo'lib qolgan. Milliy stadion, Bunyodkor. Yoki milliy stadion. Bu tomonda mana G'ofur G'ulom parki bor ekan. Hozir qanaqadir muhim narsa bo'lyapti, umuman xabarim yo'q nimaligidan. Hozir kirganda ko'ramiz. Nima, qanaqa? Hozir shunaqa bilet berishdi. Milliy stadioni. Ko'rib turibsizlar, nom o'zgargan. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Blogimizga ozgina gaplaringizdan muallif boshlovchi qaysi ko'rsatuv? Nahori nashta. Nahori nashta ko'rsatuv. Siz taklif etilgan ko'rsatuv. Rahmat. Oshni o'tib oldingiz. Nima ekan ko'rsatib qo'ying. Hozir shu yerda futbol o'ynashar ekan. San'atkorlarga qarshi telekanal xodimlari futbol o'ynar ekan hozir. Halima xonim va uning komandasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Tinchsiz? Sportsmenlar. Tizim. Qalaysan bolam? Qani? Bu akamizmi? Assalomu alaykum. Aka ko'rishib qo'ydik. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Hechmisiz aka? Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka yaxshimisizlar o'zingizlar? Charchamayapsizlarmi? Shu odammi? Shu programmamizmi keyin biz ham? Indamasdan yulduzlarga o'xshab. G'ayrat. O, g'ayrat. Mana gazonlari yaxshi ekan bu yerda. Xudo xolasa yaxshi futbol o'ynasa, hozir san'atkorlar maza qilib futbol o'ynash bo'lsa, keyin biz suhbatimiz o'tsa, keyin ketamiz. Chustiy bilan ko'rishgani. Jahongir aka, hozir selfie chamiz. Bu yerda mana Ulug'zoda opa bizga o'zlarining sog'lig'ini bermoqchi bo'ldi. Bering. Beringda o'zim so'rab. Rahmat kattakon, sog' bo'linglar. Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sekiro. Tinchmisiz aka? Tizil TV ga ozgina vlog. Sizni ham Tizil TV. Eshitmagansiz lekin har. Xudo xolisa eshitasiz tez orada. Mayli aka, sog' bo'ling. Bitta duo qilib berasiz. Omad. Rahmat. Yaxshi ijodiy quvvat. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Xudo xolisa bugun zo'r bo'ladi. Xudo xolisa zo'r bo'ladi.
deng. Hayotni mutlaq yashamasiz. Mana biz hozir Plov degan restoranga yetib keldik. Aynan shu joyda biz Chusti bilan ko'rishamiz va choylashamiz. Chusti. Ha, bu joymi? Shu yerda o'tiramiz ekan, hozir kutib turamiz. Chusti kelsa, keyin bilan gaplashamiz. A few moments later. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz salomat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, oldingizmi? Allohga shukr, aka, yaxshimisiz? Keling, aka. Mana Bahriddin Chusti janobi olinglar. Hammaga zot tirib o'tiribmi? Yo'q, anaqa vlog. Vlog. YouTube-ga xudo xolasa. Suhbat qilamiz hozir, sekin choylashamiz dedik, choylashdik mana xudo xolasa. Qani choy? Mana Bahriddin aka, assalomu alaykum, mana bir bor. Assalomu alaykum. Börek. Börek. Ha, misol uchun turklarning sigara böreki deydi. O'sha börek turlari. Asa yaqinda Turkiyaga borib kelmoqchi, to'g'rimi? Borib keldik, lekin bu menyuni mana Turkiyaga borganim borishiga aloqasi yo'q, o'layaga. Yaqinda naqa osh bilan bog'liq rekordlar qo'ydinglar, masalan, Guinness rekordini qo'ydingiz. Siz boshchiligingizda bo'lib, bu narsa ko'pchilik ko'p qovurlar bo'ldi. Sizdan bo'lishuncha deng, menga nasib bo'lmadi. Safarda bo'lib qolgan. Ha, men nasib qilmadi dedim, safarda bo'ldim, to'g'ri. Ha, ha. Safarda qolgan. Rekordlaringizni tabriklaymiz aka. Rahmat. Bir qor qildik, qalbimizdan biz ham uzoqda bo'lsak ham yaqinday bo'ldi. Rahmat. Sizlar nishonladinglar, biz ham nishonlagandek bo'ldi chet elda bo'lsak ham. Endi kelajakda rejalaringiz qanaqa sizning? Xo'p, o'zi oshdan keyin bir yaxshi fikrlar, loyiha fikrlar bilan birga bir maqsadlar oldimizga qo'yilganmiz. Nasib etsa yaqin kelajakda Amerikaning o'sha Nyu-York shahrida aniqroq aytib o'tadigan bo'lsak, Manhattanda bir somsa festivalini qilish niyatimiz bor. Londonda Tandir Show festivalini tashkil etish niyati bor, xudo xolasa. Istanbulda o'sha markaziy ko'chalardan birida O'zbekistonning 27 yilligi munosabati bilan 5 tonnalik xayriya oshi festivalini tashkillashtirish niyati bor. Ajab emas, yaxshi insonlarning yaxshi niyati va duosilar bu narsalar amalga oshib qolsa. Rahmat. Yaqinda shu internet tarmoqlarida, Instagramda siz bilan kommentariyada, izohlarda, ya'ni choylashamiz deb hashtag qo'yildik. Mana hozir choylashib o'tiribmiz. Choylar, choy. Ishontirib qo'ying, choy. Choy. Siz ham choy. Oydinlar degan mana choy, xudo xolasa. Choylashib o'tiribmiz. Mana yetib keldik hozir. 10 minut kech qolib, lekin yetib keldik, xudo xolasa. Mana xudo xolasa tushib. Rahmat og'a. Rahmat. Kino bilan nazar nazar. Lekin hozir ko'rishamiz tez orada mana, kelyapman. Assalomu alaykum. Salom yaxshimi? Sekin uray, qatti. Kechirasiz, bo'ladi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kechirasizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Shaxi. Kim? Kechirasiz, zahmat. Kuzura kech qoldim, anaqa. Siz bilan ko'rishmoq yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Charchamay yaxshilarmi? Hozir aytaman, chiqardi, bola chiqadi. Aytingchi. Assalomu alaykum. Voy. Listen, I'm looking for get to. Archer Zakirov. Bu yerda Feruddin Zakirov degan anaqa bor ekan, ko'rdingizmi? Feruddin butik. Siznik emasmi? Qatta. Yo'lingizdami? Ha. Men ortaman. U uzoq tushdimi? Narxlari siznikida qa xullas. Qaysi? Qora nafir men. Bashar nafir men. Tashara vermeydi. Vay. Pisizaga ketdi. Ochaman. Ochib qo'yasiz. Ochib qo'yib yozdingizmi? Ochib qo'yib yozasizmi? Qanaqa? O'tiring. Muhammad Sharif kafe boshlig'i.
bizni olib boryapti hozir shu joyga. Hozir ko'rishamiz ekan, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kechirasiz. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Brat, assalomu alaykum. Kechirasiz. Yaxshimisiz? Kechirasiz. Bo'lyapti ishlaringiz? Allohga shukr. Ha, sekin. Ne olib, kameralar bor. Aka, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Kaziyev. Sizib tashladingizmi? Assalomu alaykum, choyxo'r ahli. Kechirasizlar. Oilasini taniyman ekan. Obodadasi rastom o'tganmi? Hozir bordi. Yo'q. O'tganlar. Shu Kaziyev nomi bilan mashhur bo'lgan ekan oldinlari. Kaziyev Najmiddin, xohlasa Maftuningman degan filmda bosh rassom bo'lib ishlagan. Shunda mana siz endi hozir nabiralari bo'lib, xohlasa davom ettiryapti sulolalardan, sulolalardan sulolaga. Gimbel anaqaga o'tdi hozir. Bu shaxat olaymi? O'zbek zamon. O'zbek zamon. O'zbek. Anaqa qilyapsizmi? IGTV boshladingizmi o'zi? Boshlandi. IGTV boshladi. YouTube anaqa g'aribi etdik-ku. Tezroq kirmasang kech qolasan, deku. Shu. Men ham boshladim. GoPro'dan. Yo'q, anaqa qilib. Telefon nomasida sizga xabar berasiz. Shu bola hozir shaqadolim. Hamma o'zi suhbat qilyapti. O'tirib ol, o'tirib ol, aka. Namangandan keldingizmi? Yo'q, shu turasiz. Namangandan keldingizmi? Shu turasiz. Ko'zi chiqib ketdi birodar. Ba, Anjon, Qo'qon, Toshkentdan. Chiqib qon aylanadi nomamda. Qon. Nomimda. Qolaganingizlar chaqiraveras, olasizlar. Anjon dedi. Rozimiz. Toshkentlik chiqsam, rozimiz. Qo'qonlik chiqsam, rozimiz. Mana bilib oldik bugun. Bitta bomba.